Ichki tanlovda Najim Ziyotov bo'limning yetakchi mutaxassisi lavozimida faoliyat olib borayotgan nomzod qatnashgan va testdan 70 balldan yuqori natijaga erishgan. Marhamat, suhbat jarayoniga to'rtinchi nomzod. Xo'p. Axborot tahlili va ilmiy tadqiqot bo'limi bosh mutaxassisi lavozimiga nomzod Najim Ziyoddin. Yo'lda siz bilan edi, mana bo'limni ishlab kelyapsiz. Bunda bitta bo'lim, bitta ish, bitta oddiy qaraganda birovga bilan katta emas farqi, lekin o'ziga yarasha mas'uliyati, javobgarligi bor. Xuddi shundan kelib chiqqan holda bosh mutaxassisi lavozimida faoliyatni boshlaganingizdan keyin nima o'zgarishlar bo'ladi? Endi hisobotlarni qilishda sal nimasini o'zgartirmoqchimiz. Formula yangi mahsuldorlik juda kamayapti. Shu so'rayotgan hisobotlarimiz. Boshqarmalar bo'limi berayotgan hisobotlarida asosan shu tadbirlar o'tkazgan tadbirlarni berib endi man o'zim mutaxassisligim iqtisodchi bo'lgani uchun man ko'proq raqamlar bilan ishlashni ko'raman. Rezultat shu raqamda ko'rinadi menga. Shu uchun ko'proq shu boshqarmadan talab qilib shu yangi formula shu nomini yaratib berib shu asosida raqamlarga rezultatga shu masalan finans agentligini shu tijoratlashtirish bo'lsa tijoratlashtirish uchun nima ish qilgan aynan necha summa nechta o'sha ishlarni tijoratlashtirdi necha pul summani tijoratlashtirdi ma'lumki o'sha agentlikni qilganini rezultatini ko'rsatib berib biladi shu narsani o'zi ikki qator gapni o'zi yetarli 12 barobar 20 barobar hisob qiyin shunaqa ko'rinishda hisob qilishda anaqa qilmoqchimiz Nurbek aka gaplashyapmiz. Xo'p, yana savollar bormi? Yo'q, savol Test jarayonida ham yuqori ball olgan, shuni inobatga olib, man tavsiya etardim o'sha bosh mutaxassis lavozimiga o'tkazishga. Men ham ishdan juda qoniqaman, bir yordam oshirib berdi. Nima xohlagan qilib beradi, shuning uchun men ham tavsiya qilaman. Ma'qul, endi bitta narsani to'g'ri tushunish kerak bo'ldi. Baribir tajriba bilan keladi ko'p narsa, anov bilan keladi. Biroz inobatga olgan holda sinov muddati bilan faoliyatingizni o'rganishni tavsiya etamiz. Ammo qanday misol shanaqaga e'tiroz yo'q. Shu paytda shanaqa ma'lumotlar bo'lgan bo'lsa, hammasi qizimga, faqat man umuman olganda bo'limga nisbatan aytmoqchi bo'lgan narsam, sizlar haligacha ko'proq qo'l mexanizmi, qo'l, ya'ni bir narsa kerak bo'lib qolsa, yugur yugur qilib hamma to'plab yig'ib olaman. Aslida tartib bo'yicha doimiy ravishda avtomatik yig'ilib turadigan qanaqadir baza, ma'lumotlar bazasi. Kerak bo'lgan paytda o'sha ma'lumotlar bazasini xoh u kesimda, xoh bu kesimda, xoh bunaqasiga, xoh bunaqasiga tahlil qilib chiqarish kerak. Aslida haligacha nima qilasizlar? Kerakli ketdi, tijoratlashtirish boshqarmasi so'rashdi. Startup bo'lib haligacha shular orqasida yuribdi. Bundan ko'ra bitta katta ma'lumotlar bazasini qilib, hamma narsani bir joyga to'plab, qozonlarga qoqib. Shuning uchun chiqarishga hech kim ovora bo'lmaydi. Hech kim hech kimdan qolmaydi. Shunaqa narsa. Endi bitta sizga emas, bo'limda kichkina tashkillashtirish bo'yicha masalan. Bo'ldi, boshqa savollar yo'qmi? Savollar yo'q. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat.